Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, akalar, ukalar. Bugunga mana shu inobola qo'yimiz bor ekan, ikki zahchi. Shular so'mga qilib beramiz, ma'lumotlarni beramiz. Biz Namangan tuman Tepao'ran qishlog'ida o'zimiz qo'ylarni so'mga qilib beramiz. Ikki zahchi qo'ylarimiz, inlari bir xil mana. Inasini bo'yi 85 kg. Tishini ishlagan, tishini aytganchi? 6 tish. Uchinchisiga tuqqan mana. Bolalar ikkovi qo'chqor. Yepi tishlari yaxshi. Mana inasi. Bolalar ham katta qo'y bo'lib qolgan. Xudo xolisa. Qo'chqor bolalar ikkovi ham. Yepi tishlari zo'r hammasini. Ikki zahchi. Bular narx kelsak 15 million. Dastlabkasi ichida ketaveradi. Moddiy bo'ylab dastlabkasi bepul. Mana. Akalar, ukalar, ko'ringlar. Inasini qulog'ini ko'rsating. Hammasini eni bir xil mana. Bolalarda ham bor endi. Bolalar ham bir xil. Qarasha. Ikki zahchi. Akalar, qo'ylar yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib, kanalimizga qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz yana arzonlarni chiqarishda davom etamiz. Mana. Keyingi videolarda ko'rishguncha.